Kuni kecha soliq xizmati organlarida korrupsion huquqbuzarliklarning oldini olish, unga sabab bo'luvchi omillarni bartaraf etish hamda jamoada korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish maqsadida korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashamiz shiori ostida tadbir o'tkazildi. Uchrashuvda soliq organlari xodimlarining yaqin qarindoshlari ham ishtirok etdi. Bu esa korrupsiyaga qarshi kurashda oilaviy ahamiyatni kuchaytirishga yo'naltirilgan. Suhbat davomida viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i Erkin Narmanov soliq xizmati davlat xizmatidan eng sharafli va mas'uliyatli sohalardan biri ekanligini alohida ta'kidladi. U iqtisodiy taraqqiyot yo'lida mehnat qilayotgan soliq xodimlarining oila a'zolariga, ularni doimiy qo'llab-quvvatlab kelayotgani uchun chuqur minnatdorchilik bildirdi. Shu bilan birga tadbirda korrupsiyaga qarshi kurashning ahamiyati, bu illatning xavf-xatarlari va jamiyatda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish zarurligi to'g'risidagi masalalar muhokama qilindi. Soliq xodimlari nafaqat o'zlari, balki oilalari bilan ham bu muhim jarayonda faol qatnashishlari kerakligi tushuntirildi. Bugungi tadbirimizda barcha soliqchilarimizni shu soliqchilarning korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik, halollik prinsipida ishlashini ularga tushuntirib, soliq tizimida xizmat qilayotgan xodimlarni korrupsion holatga yo'l qo'ymaslik uchun ularga yaqindan ko'makchi, maslahatchi bo'lishlari uchun ularni ota-onalarini, turmush o'rtoqlarini ham hattoki soliqchilarimizning madadkori sifatida shu yonida har doim birga ularga maslahatgo'y sifatida bo'lishlarini bugungi tadbirimizda ularga tushuntirdik. Tadbir yakunida viloyat soliq boshqarmasi tomonidan samarali mehnat qilib kelayotgan bir guruh soliq xodimlarining ota-onalari, turmush o'rtoqlari va yaqin qarindoshlariga tashakkurnomalar topshirildi. Ular davlat xizmatini sidqidildan bajarishda o'z hissalarini qo'shib kelayotgan fidoi xodimlarning yaqinlariga berilgan e'tibordan mamnun bo'lishdi. Surxondaryo viloyat soliq boshqarmasini tadbir bo'ldi. Tadbirda soliq tizimida ishlaydigan ishchi xodimlarning ota-onalari rag'batlantirildi. Ota-onalar juda mamnun, xursand bo'lib ketishdi. Bunday tadbirlar xodimlarga umuman olganda tizimni ish faoliyatini yaxshilashga ta'sirini ko'rsatadi. Ota-onalar nomida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yurt ravnaqi va xalq farovonligi uchun sidqidildan xizmat qilayotgan farzandlarni tarbiyalab, voyaga yetkazish har bir oila uchun yuksak iftixordir. Korrupsiyaga qarshi kurashda nafaqat xodimlarning, balki ularning oilalarining ham mustahkam irodasi va sadoqati muhim rol o'ynaydi.